Hammaga salom do'stlar. Bugungi videomizda sizlar bilan Minecraftda uylarni ko'rsatib chiqaman va boshladik. Birinchi bo'lib uyni ko'ramiz. Mana bu yerda uy. Bu yerto'la mana suvdagi yerto'lada bola. Chiqamiz bola. Bola videoni to'xtatib, obuna va like bosib qo'yamiz. 1000 ta bo'laylik bola, iltimos. Sizlardan. Mana uyga qaranglar. Suv joyida joylashgan. Mana qani. Mana bu uylarga qaranglar, mana. Bitta uylar. Bu qanaqa uy deb bo'ladi bola. Qani bu uyga kiramiz. Uyga kirdik. Mana bu yerda narsalar bor bola. Mana bu yerda kuchuklar yerda. Kuchuklarda. Mana bizlarning do'konimiz. Do'konga hech kim kelmaydi. Sandiq sandiq to'la narsalar. Bu yerda chiqish yo'li bor. Mana bu yerga ham mana bunday chiqasizlar bola. Qaranglar. Bu yerda mana ikkinchi qavat. Uchinchi qavatni bitirmadim. Uchinchi qavat ham bor. Uchinchi qavatga chiqamiz bola. Uchinchi qavatga chiqamiz. Chiq. Mana uchinchi qavatga gilamlar qo'yilgan. Mana boshlaymiz bola. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz bola. 1000 ta bo'lishimiz kerak. 1000 ta bo'lamiz bola, tez. 92 ta obunachim bor o'zi. 1000 taga erishaylik bola, ya 500 ta ya 1000 ta. Mana bu uyga qaranglar bola. Jitellar. Mana bu yerda to'la jitellar bor bola. Mana shu yerlarda bola jitellar. Katta ekan. Voy, mana bu jitellarga qaranglar. Ha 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 ha. Ketishib kerak bu yerdan. O'lib qolamiz. Yaxshi bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'yib, 1000 ta bo'lib qolaylik bola. Xayr, like ham bosib qo'yamiz bola.